Assalomu alaykum, hurmatli YouTube kanalimni hurmatli kuzatuvchilar, do'stlar. Bugun sizlar bilan yana men Xushvaqt Ravshanov ko'rishib turganimdan benihoyatda xursandman. Sizchi, siz xursandmisiz yo'qmi? Videoni boshlashdan oldin yana bir narsani aytib o'tay. Videoga like bosing, chunki bizni ko'proq inson kuzatishi kerak. Bu albatta ko'proq inson kuzatsa, bu ijod qilishim uchun yanada turtki bo'ladi. Bu uchun siz va birinchi ko'rib turgan tomoshabin siz sababchi bo'lishingiz mumkin. Do'stingizga yuboring, komment yozing, komment qayga yozay deb so'ramoqchi bo'lsanglar, bilmasanglar, kommentariyasi bor. Kommentariyaga kirib, video davomida o'z fikringizni yozib ketish imkoniyatiga ega bo'lasizlar. Va videoda siz yoqtirmaydigan joyi kelyapti, ya'ni bu reklama. Menga ham yoqmaydi, lekin nima qilay, ularni pulini olib qo'yganman, yeganman, ichganman, kayf qilganman, balkim qizlar bilan yo balkim uyga olib kirgandirman, uni endi Xudo biladi, o'zim bilaman. Bizning bugungi homiyimiz Bobur brend erkaklar kiyim do'koni. Bu yerda siz o'zingizga mos bo'lgan kiyimlarni 20% dan 50% gacha bo'lgan narxlarda va skidkalarda xarid qilishingiz mumkin. Qayerdan borib xarid qilamiz deb o'ylayotgan bo'lsanglar, manzilni ham aytib ketaman. Manzil O'zbekistonskiy ko'chada joylashgan yoshlar markazining ro'parasida. Bu qayerda deb bilmayotganlar uchun bu Samarqand viloyatida. Faqat Samarqand viloyatida. Boshqa viloyatdan bo'layotgan bo'lsanglar, dastavka ham qildirishinglar mumkin. Pastdagi raqamlarga va mana bu yerda yo adashmasam bu yerda raqamlar qo'yib ketaman. Shularga telefon qilib bog'lanaverasizlar. Keyingi magazinimiz esa bu Dagbitskida joylashgan, Dagbitskiy chorrahasida Umar bankning ro'parasida ikkita do'kon yonma-yon joylashgan. Bunaqasiga yonma-yon. Podvalda va birinchi etajda joylashgan. Shunday ekan, bugungi videoni boshlayman. Ekranga tirs like bosing derdim, lekin YouTube'da unaqa bo'lmaydi. Shu uchun like tugmasidan like'ni qizartirib ketamiz yo qoraytirib ketamiz. O'zingiz ixtiyoringiz. Siz tayyor bo'lsangiz, bugungi ko'rsatuvimiz bu stand up. Albatta chalg'imaymiz, boshqa ko'rsatuv emas. Bu boshqa ko'rsatuv emas. Bu stand up ko'rsatuvi bugun 3-soni. Sizlarga ma'qul kelyapti degan umiddaman va biz boshlaymiz. Hammani bolaligida travmasi bor, to'g'rimi? Kimnadir qo'rqinchli kino ko'rib travma olgan, detskiy travma deydimi? Misol uchun, menda ham shunaqa travmalar bo'lgan. O'shalardan bittasini aytib bersam, mendagi travma qanday bo'lgan? Eng qo'rqinchli joyi, kuni bo'yi ko'chada yuramiz, maktabda, boshqa joyda, uyga kelganimdan keyin boshlanadi-da. Hamma ovqat yeb turgan bo'ladi. Dadam ovqat yeb, qarab turib 7 kara 8 nechi? Bo'ldi. Boshqa gap gapirilmaydi. O'sha yerda o'zida men o'lib bo'lgan bo'laman-da. O'sha erta peshinga chiqarib olib ketadigan darajada bo'laman. To'g'risi. Ana shu payti bilasizlarmi, o'zimni kimga o'xshataman? Ko'rgan bo'lsanglar, Suyunchi kinosida qozonga tuz soladimi, nimadir soladi-ku. O'sha qahramonga o'xshataman-da. Shu savolni bergandan turib ketaman. Bor dadam rementini olib kelib o'tiradi. Foydasi yo'q-da, bu to'g'ri javob berishga ham qo'rqasiz-da. Ikkilanib turasiz. 7 kara 8 nechi edi? O'z bilasiz 56 ligini. Lekin shunday ham ishonch yo'q-da. Bu travmalar vaqti bilan o'tib ketadi, lekin asosiy sizda har kuni qiynaydigan bu travma bor. Bu eng katta travma, bu sizning eng yaqin jo'rangiz. Bo'ldi. Undan boshqa hech kim ham sizga bunaqa travma bera olmaydi. Misol uchun, mana jo'ram bor. Uni bilmayman, laylak tashlab ketganmi? Insoniyat tarixida unaqa tupoy odamni ko'rmaganman, uchratmaganman. Peshxoddan o'taveramiz-ku, eng yomoni, eng dahshati ana shu yerda boshlanadi. Peshxoddan o'tib ketaveramiz. Chap tarafdan mashina keladi-da, sizga yo'l beradi. O'tib olsin deb, sizni kutib turadi. Siz qanaqasiz? Vijdoningiz toza insonsiz. Siz yugurishga harakat qilasiz. Yugurib, shunga yo'l beray deb yugurib o'tib ketadigan vaqtingizda orqangizda jo'rangiz turgan bo'lar-ku. Nima yuguryapsan? Kutadi-da, peshxodda yo'li-ku. Deydi, ana to'xtab olib, peshxodda o'rtasiga to'xtab olib, sigaret chekishni boshlaydi-ku.
Sizlarda ham shunaqa holat bo'ladimi? Misol uchun videoda qiliq qiladigan, beqiliq qiladigan odam u, lekin u uchun siz xijolat tortib uyalasiz-ku. Ana shunaqa his-tuyg'u bo'ladi-da. O'sha yerda man aybim yo'q, man jim tursam ham bo'lar. Bir shofyorga qarayman-da, bir jo'ramga tez o't deb qolaman-da. Ana shofyordan uzr aka deb qolaman. Anavi ham menga qaraydi-da shofyor ham. Jo'ramga gapirmaydi. Signal chol. Ma ana shunaqa. Bundan ham dahshati misol uchun menda bo'lgan. Bunaqa holatlar menda juda ham ko'p uchrab turadi. Ayniqsa sevgan qizim bilan. Sevgan qizim meni multfilm qahramoniga o'xshatar ekan. Simba degan multfilm bor edi. Hammamiz ko'rganmiz, to'g'rimi? O'sha Simbani amakisi bo'ladi. Amakisining ismi Skar. O'sha Skarga o'xshatadi. Men ahmoq xursand bo'lib, u ham takoy o'ziga qarab yurib, qirol bo'lish uchun harakat qiladigan bir jasur odam bo'lsa kerak, bir qahramon bo'lsa kerak desam, yo'q deydi. Keyin bilsam, u multfilmdagi Skar yomon Skar ekan. Keyin men sevgan qizim oldiga bordim. Sen kimga o'xshatyapsan meni? O multfilmni ko'rdimmi? U multfilmdagi Skar yomon Skar ekan. Nima qilibdi? U yomon Skar, men yaxshi Skarman. Bundan ham dahshati bu jo'ralarning oldida bo'ladi. Jo'ralari meni Mortal Kombat o'yinidagi Sub-Zero'ga o'xshatadi. Men xursand bo'lganim, Sub-Zero baquvvat kelishgan. Uni ham yuzida chandig'i bor, meni ham yuzimda chandig'im bor. Shunga o'xshatyapti deb men xursand bo'lib yursam, keyin oxiri so'radim. Menga qaranglar, nimaga unga o'xshatyapsizlar meni desam, endi u ham bilsang agar muz o'tadi qo'lidan, suv o'tadi, bilasanmi? Og'zidan muz o'tadi, suv o'tadi dedi. Ha desam, shuda sen ham tupurib gapirasan-ku, u ham tupurib gapiradi-da deydi. Lekin men jo'ralarim juda ham yaxshi inson, hammasi mendan qo'rqadi. Hazil qilishi mumkin, lekin ortiqcha emas. Chunki bularda hammasi mendan kichkina. Buni sababi bor. Bilsanglar bitta gap bor. O'zingdan katta bilan yursang, panetgang oshadi deydi, to'g'rimi? Ammo jo'ralarim uchun o'zimni qurbon qilganman. To'g'risi, men jo'ralarim 2007-yil, hammasi 2007-yil. Yaqinda kurugimizga bitta 2007-yil bola qo'shildi. Borib gaplashyapman. Aka, assalomu alaykum, yaxshimisiz, zo'rmiz? Yaxshimisan ukam? Yaxshi, rahmat. Sigareting bormi? Ha, aka, bor deb berdim. Ana aka ham emasda, amaki bo'lib qo'ygan. 2007-yil bola. So'qol mana bu yerdan. Gavdalar mana bunday. Men uni oldida o'g'liday turibman. U shunaqa hayotini tasvirlab beryapti. Uka, shunaqa qiyinchilik ko'rganman, endi sen buni tushunmaysan-da deydi. Shu yoshgacha deyapti, shu yoshgacha meni 4 ta qiz tashab ketgan. 2 ta qizni men tashab ketganman. Keyin men topgan qizlarga onam ko'ngli bo'lmadi. Keyin onam topgan qizga uylandim, mana hozir 3 ta farzandim bor, baxtli yashayapman deydi. Tasavvur qilyapsizlarmi? 2007-yil bola 3 ta farzandi bor. Ama 25 ga kirdim. Ama shu yoshimgacha 2 ta qiz tashlab ketgan. Tushunyapsizlarmi? Hali men unga yetib olishim uchun yana 2 ta qiz meni tashlab ketish kerak. Keyin men tashlab ketishim kerak. Xullas bizga hali beri kun yo'q ekan. Bu jo'ralarimga atab qo'shiq ham yozdim. O'rtog'im bor mani 2007, ishkalarimni hal qiladi 2007, mendan 10 yosh kichkina u 2007, uni 4 ta bolasi bor 2007. Dunyodagi yana bir ahmoqona ishlardan biri bu jo'rangiz bilan kafega kirib uni ko'ngliga qarash. Bu payti so'rab o'tirmanglar. Ming yaqin og'ayningiz jo'rangiz bo'lsa ham so'raganingizga pushaymon bo'lasiz. Jo'ram bilan kafega kirdim. Shunda kirdik, ofisant kelib, "Nima buyurasiz?" dedi. Men aytdim, "Bitta 05 kola, bitta 05 Pepsi" desam, "Qo'y, nima qilasan? Ikkita aytib, bundan ko'ra 1,5 litrlik Pepsi aytaylik" deydi. Men kola ichishim biladi-da. "Yo'q, nima qilasan? O'zingga ayt, men o'zimga aytaman" desam, xafa bo'ladi. "Aytsang bo'lardi, nima qilibdi" dedi. "Nima farqi bor? Sen o'zingga 05 Pepsi aytaver" desam, dedi. Eng marazlik ana shu yerda-da.
o'zi ichadigan narsani ham sizga ishtirish. Ana shunaqa darajada iflos. Bu jo'ramni marazliklari shu yerda to'xtab ham qolmaydi, davom etaveradi, yillar davomida. Yaqinda iPhone olaylik jo'ra, sen yaxshi tushunasan dedi. Xo'p deb telefon magazinga bordik. Bordikda iPhone 13 bering dedi. Xo'p deb shunday beryapti. Aka, iloji bormi shuni 512 gigabaytlik qilib berish? Men aytayapman, nima kerak senga? Qimmat bo'layapti. Senga shuncha xotira nima uchun kerak? Sen kallangni ishlat, men ham tupoy emasman dedi. Xo'p, nima ekan? Qanaqa aytgani desam, misol uchun 100 sim sim karta olaman-ku, 30 ming so'm taylasam 2 gigabayt beradi-da dedi. U 2 gigabayt tugatib qo'ysam, keyin mana bu telefon xotirasidagi gigabaytlarni ishlataman-da dedi. Ana shunaqa kuydirgida u. Xullas o'rtoqlar, bu ko'rsatuv sizga manzur keldi degan umiddaman. Agar shu yergacha ko'rgan bo'lsangiz, oxirgacha ko'rdim deb yozib keting va like bosing, do'stlarga ulashinglar. Keyingi sonlarida sizlarga qaysi mavzular yoqadi, shuni ham kommentga yozib ketinglar. Men sizlar uchun ijod qilishdan hech qachon charchamayman. Ko'rganda ko'rishguncha deb qolaman. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.